Uni yaxshi ko'radi. Mana kelin-kuyovlarimiz bir-birini yaxshi ko'radi. Lekin kamina boshlovchingiz Qarsiyni juda ham yaxshi ko'raman. Lekin sizlardan rahmat. Qarsiy deb so'raverish albatta odobdan emas. To'g'ri kelmaydi. Shuning uchun Qarsiy kerak bo'lsa men o'zim deb qo'yganda bir Qarsiy chalib bersanglar, sizlardan juda ham minnatdor bo'laman. Asosan men hozirgi so'zimni mana yigitlarga aytmoqchiman. Asosan hozirgi zamon yigitlari, erkaklarimiz va hozir bo'lib turgan qizlar haqida turli gap so'zlar to'g'risida men ikki og'iz aytaman. Hurmatli bolalar, qizlar yomon deymiz-u, o'zimizga boqmaymiz. Asli qizlar bu dunyoning farishtasi bilmaymiz. Biz sevamiz, ko'ngil uchun yurib ketamiz. Ular bo'lsa armoniga ko'milganini bilmaymiz. Zora bir bor ularni tushunib ham yetmaymiz. Qizlar sevsa siz bilan qayga bo'lsa ketarmish. Yaxshi yursangiz bitta qiz 2 oyga yetarmish. Unaqasi ketmaydi. Bolalar seving chin dildan, 2 oy emas, 2 yil emas, o'tsin hatto asrlar. Dunyoda sevishganlar baxtli bo'lsin umrbod. Bu dunyoda sevgi bilan o'tar umr bu hayot. Mayli yaxshi, mayli yomon, yorda bo'lsin xayoli. Baxtimizga omon bo'ling o'zbegimning ayoli. Rahmat, salomat bo'linglar. Ayollarimizni har qanday yaxshi gap bilan siylasak, hurmat qilsak, e'zozlasak oz. Lekin sizlar ham ja erkalab ketmanglar. Sizlar ham bir narsani bilib qo'ysalar yomon bo'lmaydi. Ayollarimizga gap yo'q, lekin erkaklar bo'lmasa foydasi yo'q. Bir narsani bilingki, erkaklar bo'lmasa aytilmas azon, erkaklar bo'lmasa qaynamas qazon, erkaklar bo'lmasa chaqaloq qayda, erkaklar bo'lmasa shapaloq qayda, erkaklar bo'lmasa mo'ylov qaydadir, erkaklar bo'lmasa mana shunaqangi chiroyli kuyov qaydadir. Dunyo turguncha tursin erkaklar, doimo hurmatda yursin erkaklar. Bitta guldiroz qarsak chalsin erkaklar. Rahmat kadagon, salomat bo'linglar. Endi men yana bir narsani aytaman. Asosan kuyov bolamizga bir narsani aytmoqchiman. Kuyov bola endi bu yog'iga mahkam turasiz. Chunki endi bugundan e'tiboran uylandingiz. Ertadan boshlab Xudo xolasa jufti halolingiz. O'zimizni tilda aytadigan bo'lsak, xotiningiz yoningizda bo'ladi, to'g'rimi? Lekin bir narsani bilib qo'yish kerak. Erni er qiladigan ham tushundingiz. Men shu narsani davomi bor-da, eshitasizlarmi? Sevib kar, boshimizni kar, quloqimizni kar qiladigan ham xotin, eri topganda yayrab, topmaganda sayrab, qaynanani tilini qayrab yuradigan ham xotin, o'zlaricha bilimdon, ko'cha-ko'yda sargardon, atiga bitta shopaloqqa uzru, onasinikiga gumdon bo'ladigan ham xotin. Kunduzi itdek ishlasib, kechasi otdek ishlatib, yoqamizni kirini yuvadigan ham xotin. Uyimizda to'g'ri, qalbimizni qo'ri, mana shu yaltiroq peshonamizni sho'ri ham xotin. Tulkidek ayyor, har narsaga tayyor, kezi kelganda bezor qiladigan ham xotin. Yaxshiligimizni yashirib, yomonligimizni oshirib, illikka kirmasdan egamizga topshirib yuboradigan ham xotin. Qornimizni to'q, ishtahamizni yo'q, nasrinimizni uzr, sal qizishib ketibman-da. Endi nima bo'lganda ham kayfiyatimizni ham, nasrinimizni ham, ishtahamizni ham sho'x qiladigan ayollarimiz. Ayollarimiz omon bo'lsalar, ayollarimiz o'zimizni hurmatimizga chiroyli qarsaklar chap qo'yishlaringiz mumkin. O'zini hurmat qilgan ayollar qarsaklar bo'lsin. Rahmat, salomat bo'linglar. Endi men yana bir narsani aytaman, hozir bir savol beraman. Mana shu savolning javobini harakat bilan hech kim ko'rsata olmaydi. Erini yaxshi ko'rgan ayol o'rnidan tursin. Ko'rdinglarmi? Erkaklar bilib qo'yinglar. Hazillashamiz albatta. Bugungi shodanaga tabriklab kelgan mehmon qadrdonlarimizni albatta iloji boricha qo'limizdan kelgancha xush kayfiyat ulashish. Demak, bu yo'lga mana shunday kayfiyatni choq qilgan holda chiroyli xush navolar ila davramizni davom ettiramiz. Mezbon san'atkorimiz, asl mezbon, badiiy xonanda Ruslanbek Rajabovning galdagi chiroyli taronomatlaridan, sho'x taronalardan birgalikda bahramand bo'lamiz va bu yo'lga barcha yuragida to'pollarni davramizga taklif qilamiz. Marhamat.
Rahmat uka, rahmat, sog' bo'l. Mehmon ukamizga bir qarsaklar bo'lsin o'zlarini. Faqat onaxonlarimiz uchun, qizlarimiz uchun bir qarsaklar so'radilar. Endi shu yigitimiz uchun ham bir qarsaklar bo'lsin. Rahmat. To'yimizni fayzina fayz qo'shdilar. Bag'rima bossam ekan, bağlını dansam ekan, o bağrıma bassam ekan, bağlını dansam ekan, saatine 80 mertey, canımda bassam ekan, saatine 80 mertey. Senin için
Sıradan uzun so'raymiz. Taom hurmatine bir dua qilamiz va yana davom qilamiz ashulalarimizni. Barcha mehmonlarimizga uzr so'raymiz. Darhaqiqat yeyilmish taom o'qilmish kalom deganidek, albatta musulmonchilikka xos ajoyib bir odatlardan biri. Ovqat duolarni, fotihalarni o'qiymiz. Ana undan keyin yana bugungi shodiyonamizni, o'yin, kulgu davramizni davom ettirishligimiz mumkin. Demak, ovqat duolariga har birimiz, hammamiz qo'shilamiz. Marhamat. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi temena ve sekana ve cealena minel muslimin ve kurrab enzul munzil mübareke anta hayra. Mübarek olay Xudayım amin. Mana shu kelgan qizimiz Shixonadan o'zi bilan birga baxtab kelgan bo'g'ay. Xizmatlari buyurg'ay Xudayım kelasi yil Shixonadan da o'g'ildir, qizdir, farzand tug'ib, shu farzand to'ylarini davom ettirishni nasib ro'zi qilg'ay. Hammangiz uylaringizda shuningdek yaxshi kunlarda o'tirishmoqni nasib ro'zi qilg'ay. Bismillah. Allohu akbar. Rahmatga degan salomat bilan o'qilgan duolar yaratgan Alloh dargohida abadiy ijobat bo'lsin. Marhamat, shurda talab bo'ldi uzr uka. Bir nazgi bilan mana shu Hamidjonamizni doira bazmini taklif qildilar. Ay aman ay aman. Asira binavoyam bikasam giriftarim aman. Oy aman. Felek bürücünü eğri pır alvarsan Aysı sebe bürücünü Gel arışı varsan Aysı vatan olsun Apıyı tatarsan Aysı cemazan Ağlayı gün olsan Söyle bana ey senem Kimini sever yarsan Ala göz boy boy boy, ala göz boy boy, ala göz gel bana, ala göz gel bana. Ahmet ya bendedir, bağlara sarı. Göz gel